1598 yil. Fyodor Ivanovich vafotidan so'ng Rus davlatini 500 yildan beri boshqarib kelgan Ryuriklar sulolasiga barham beriladi. Mamlakatda g'alayonli davrlar boshlanadi. Ko'plar podshohlikka da'vo qilib chiqadi. O'zlarini Ryuriklar avlodiga mansubligini iddao qilib, qalloblar ham paydo bo'ladi. Shvetsiya va Rech Pospolita ham chetda qolmaydi va o'zlarining nomzodlarini ilgari suradi. Rech Pospolita degani Polsha qirolligi va Litva buyuk gersogligining ittifoqini anglatadi. Lotinchadagi respublika atamasini polyaklarning tiliga so'zma-so'z boricha tarjima qilish orqali umumiy ish yoki umumiy narsa ma'nosi chiqarilgan. Polsha knyazi Moskvaga kirib keladi va yangi podshohlikni qo'lga kiritadi. Biroq ko'p o'tmay qo'zg'olon boshlanib, uni quvib solishadi. Podshohni tanlash uchun mamlakatning turli hududlaridan vakillar yig'iladi. Yosh boyarin Mikhail Romanov podshoh etib saylanadi. U uzoq vaqt davom etadigan yangi sulolaga asos soladi. Ammo unga urushlar va beqarorlik oqibatida g'aznasi bombosh, charchab qolgan mamlakat tegadi. Qishloqlarda marodyorlik avj olgan, Polsha va Shvetsiya armiyasi esa Rossiya hududlarini hamon egallab turar edi. Davlatni qayta tiklash uchun Mikhail Romanov o'z oldiga ikkita maqsadni qo'yadi: tinchlik o'rnatish va iqtisodiyotni jonlantirish. Jangga yaroqli armiyaga ega bo'lmagan podsho muzokaralar yordamida Shvetsiya va Polsha bilan tinchlik kelishuvini imzolaydi. Tinchlikka erishish uchun ayrim hududlaridan voz kechishga majbur bo'ladi. Baltiq dengiziga olib chiquvchi yo'lakchani qo'ldan chiqaradi. Bu vaqtda yangi o'lkalarni ochuvchi kazaklar sezilarli qarshiliklarsiz sharq tomon kirib boradi. Yangi hududlarni egallaydi. Ruslar mahalliy qabilalarni o'zlariga bo'ysundirib, ularni natural ko'rinishda, ya'ni mo'yna bilan soliq to'lashga majbur qilishadi. 1639 yilda Ivan Moskvitin Tinch okeanining sohillariga yetib keladi. Janubroqda esa Amur daryosini o'rganish orqali ilk bor xitoyliklar bilan kontakt o'rnatiladi. 1648 yilda Semyon Dejnev birinchi bo'lib Shimoliy Sharqiy Osiyoni Shimoliy Amerikadan ajratib turuvchi bo'g'oz orqali suzib o'tadi. Keyinchalik bo'g'ozga Bering nomi beriladi. Davlat g'aznasini to'ldirish uchun o'rnatilgan ko'plab soliqlar sababli mamlakatda qator isyonlar bo'lib o'tadi. Poshsho Aleksey Mikhailovich tartibsizliklarga chek qo'yadi. Bunga erishish maqsadida u daromadlarining asosiy manbasi hisoblangan dehqonlarni krepostlarga, ya'ni yer egalariga biriktirib qo'yadi. Dehqonlarning xo'jayinlaridan ajralib chiqishlariga taqiq qo'yiladi. Feodallar esa ularning ustidan to'liq boshqaruvni o'rnatib, davlat nomidan soliqlarni yig'ish vazifasini bajaradi. Rech Pospolitaga 1569 yilda asos solingan bo'lib, Mo'g'ullar hukm surgan davrlarda ular Kiyev Rusining katta qismini egallagan edi. Bu yerlar asosan pravoslavlardan tarkib topgan bo'lib, dehqon va kazaklarga ancha-muncha erkinlik bergan edi. Ammo mahalliy polshalik zodagonlar ularni katolitsizmga kiritib, krepostlarga, ya'ni yer egalariga biriktirib qo'ymoqchi edi. Polyaklar hamda soliqlarni yig'ishni tashkil qiluvchi yevreylarga qarshi qurolli qo'zg'olonlar boshlanadi. Pravoslav cherkovining eng yuksak vakili Moskva patriarxi Nikon cherkovda islohotlar o'tkazib, Vizantiyaning eski matnlariga qaytmoqchi bo'ladi. Ko'plar pravoslav rus an'analariga sodiq qoladi hamda cherkovdan yiroqlashadi. Bu cherkovning ikkiga bo'linishiga olib keladi. Vaqt soati bilan eskicha din yo'q qilinadi. Rossiya Rech Pospolitadagi kazaklar qo'zg'oloniga ko'mak ko'rsatadi. Bu esa Polsha bilan urushga olib keladi. 13 yil o'tib Rossiya g'alaba qozonadi va katta hududlarni bosib oladi. Unga Malorossiya deb nom beradi. Kaspiy dengizi qirg'oqlarida qochoq dehqonlar va ozchilikni tashkil qiladigan millat vakillari ishtirokida qo'zg'olon yuz beradi. Ular Volga bo'ylab shimolga yo'l olarkan aholidan yordam olib, zodagon va amaldorlarga hujum qiladi.
ammo Simbirskda ular mag'lub bo'ladi. Uzoq sharqda Amur daryosining hovuzi nazorati bo'yicha kelishmovchiliklar sababli Xitoy bilan munosabatlar taranglashadi. Urushning oldini olish maqsadida Rossiya bu yerlar bilan bog'liq rejalaridan voz kechadi. Yangi poshsha Pyotr I ko'proq g'arbiy yerlarga qiziqadi. U 200 kishidan iborat elchixona tashkil qilib, Yevropa davlatlari to'g'risida ko'proq tasavvur orttirish maqsadida o'zi ham yashirin tarzda Yevropaga ketadi. Buyuk dengiz hukmdori Gollandiya uni o'ziga jalb qiladi. Poshsha bir necha oy verflarda kema yasaydigan joyda mehnat qiladi. Rossiyaga qaytib kelib, u zamonaviy harbiy flot yaratishni maqsad qiladi. Ammo bu uchun u avval Baltiq dengiziga yo'l ochishi kerak bo'ladi. Ya'ni yo'lni to'sib turgan qudratli Shvetsiya ustidan g'alaba qozonishi zarur. Daniya va Saksoniya bilan birgalikda Shvetsiyaga qarshi koalitsiyaga qo'shilgach, rus armiyasi Narvani qamal qiladi. Ammo shvedlar ularni yengadi. Shundan keyin Shvetsiya, Polsha va Saksoniyaga yo'l oladi. Bu esa Pyotr I'ga kuchlarini qayta to'plab olish uchun vaqt yaratib beradi. Neva daryosining dengizga quyiladigan joyida g'alaba qozonib, Pyotr I bu yerda yangi shaharga asos soladi. Unga Sankt-Peterburg deb nom beradi. 1707-yilda shvedlar armiyasi Saksoniya ustidan g'alaba qozonadi va Moskvaga qarab harakatlanadi. Rigadan shvedlarning qo'shimcha kuchlari va o'q yaroqlari jo'natiladi. Ammo qirol Karl 12-chi kichik Rusga qarab ketadi. U kazaklardan yordam va u yerdagi cheksiz bug'doylarni qo'lga kiritmoqchi bo'ladi. Pyotr I bundan foydalanib, shvedlarning qo'shimcha kuchlarini yo'lda to'xtatib qolishga muvaffaq bo'ladi. Qattiq qishdan keyin shvedlar batamom mag'lub bo'ladi. Karl 12-chi Usmonliylar imperiyasida boshpana topadi. Bu esa qisqa davomli urushga olib keladi. Urush Rossiya zarariga yakunlanadi. 1712-yilda Pyotr I Sankt-Peterburgni yangi poytaxt etib tanlaydi. Aholining katta qismi mamlakatni vesternizatsiya qilishga, ya'ni g'arb turmush tarzi, texnologiyasi va tuzilmasi o'rnatilishiga qarshi chiqadi. Shu jumladan uning o'g'li Aleksey ham. U sot qilinadi va o'lim topadi. 1721-yilda Shvetsiya bilan tinchlik tuziladi. G'olib chiqqan rus podshohligi Rossiya imperiyasiga aylanadi. Imperator Pyotr I niyatiga yetadi. Endi Rossiya Baltiq dengizining sohillarida mustahkam o'rnashib qoladi hamda Yevropaning kuchli hukmron davlatiga aylanadi. 1725-yilda Pyotr Buyuk o'zidan keyin voris qoldirmasdan vafot etadi. 1730-yilda Pyotrning jiyani Anna imperatritsaga aylanadi. Do'stlar, agarda kanalimdagi mavzular sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, xohlagan summangizni bexijolat donat qilishingiz mumkin. Bu kanal rivojiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Karta raqamlarini videoning tavsifiga joylashtirib qo'yaman. U Qora dengizga olib chiquvchi yo'l haqida o'ylaydi. Buning uchun u Qirim xonligi va uning qudratli ittifoqdoshi Usmonliylar imperiyasini tor-mor qilish kerak. Rossiya qo'shinlari Qirim va Moldovaga kirib keladi. Avstriya ham hujumga qo'shiladi, ammo samarali bo'lmaydi. Salbiy oqibatlardan cho'chib, Rossiya chekinadi va bosib olingan yerlarni qaytarib beradi. Faqatgina Azov shahrini o'zida qoldiradi. Anna o'limidan keyin hokimiyat Pyotr I'ning qizi Yelizavetaga o'tadi. Bu vaqtlarda sharqda asli daniyalik bo'lgan rus dengizchisi Vitus Bering Amerikaning qirg'oqlarini o'rganib chiqadi. Avstriya vorisligi uchun olib borilgan urushdan keyin Yevropada diplomatik inqiroz yuz beradi. Yillar davomida sinovdan o'tgan ittifoqlarga putur yetadi. Buyuk Britaniya Prussiya bilan yaqinlashsa, Rossiya esa Avstriya va Fransiya bilan ittifoqqa kirishadi. 7 yillik urush boshlanadi. Ruslar armiyasi Prussiyaga kirib keladi, ammo kuchli qarshilikka duch keladi.
To'qnashuvdan keyin bir necha yillardan so'ng Rossiyaning g'alabasi aniq bo'lib turgan bir paytda Yelizaveta olamni tark etadi. Prussiyani xushlovchi uning jiyani Pyotr 3-chi taxtga o'tiradi va zudlik bilan Prussiyaga qarshi urushni yakunlaydi. Katta yo'qotishlarga qaramay u barcha bosib olingan yerlarni biror bir tovon to'lovlarisiz Prussiyaga qaytarib beradi. Bir necha oylar o'tib Pyotr 3-chi davlat to'ntaruvi qurboniga aylanadi. To'ntarish uning rafiqasi Yekaterina tomonidan amalga oshiriladi. Nasl-nasabi nemislarga borib taqalishiga qaramasdan Yekaterina taxtni egallaydi. Imperatrisa o'z faoliyatini Polshada Rossiya ta'sirini kuchaytirishdan boshlaydi. Polshadagi qo'zg'olonlarni vujudga keltiradi. Chegara bilan bog'liq nizolardan keyin Usmonliylar imperiyasi Rossiyaga qarshi urush e'lon qiladi. Qora dengizga yo'l ochish niyatida bo'lgan imperatrisaga bunday vaziyat juda ma'qul keladi. Yekaterina O'rta Yer dengiziga olib chiquvchi bo'g'ozlarni nazorat qiluvchi yangi Vizantiya davlatini yaratishni maqsad qiladi. Rossiya qo'shinlari Buxarestga keladi. Boltiq flotining kemalari esa Usmonliylar flotini to'liq yo'q qiladi. Moldaviya va Valaxiya Rossiyaning ta'sir doirasiga o'tib ketishidan xavotirlanib, avvaliga Prussiyaning yakka o'zi va keyinchalik Avstriya bilan birgalikda Rossiyani Moldaviyadan uzoqlashishga chaqiradi. Evaziga esa Rechi Pospolita hududlarini birgalikda teng bo'lib olishni taklif qilishadi. Rossiyada dehqonlar va bo'ysundirilgan xalqlar ishtirokida kazaklar qo'zg'oloni borgan sari kuchayib boradi. Yekaterina 2-chi qo'shinlaridan foydalanishga majbur bo'ladi. Shu yilning o'zida Usmonliylar imperiyasi bilan tinchlik sulhi tuziladi. Rossiya Qrimni egallaydi. 1783-yilda shartnomani buzadi va uning hududlarini anneksiya qiladi. Bu yerdagi aholi qubib chiqarilib, yangi kelgindilar bilan to'ldiriladi. Dengiz harbiy porti Sevastopolga asos solinadi. Usmonliylar ustidan qozonilgan yana bitta g'alabadan keyin Odessa shahri ham bunyod qilinadi. Polsha o'zining qo'shinlari tomonidan butunlay bo'lib tashlanadi. Rossiya ko'plab Slavyan va Boltiq hududlarini qo'lga kiritadi. Ammo endilikda ikkita buyuk german davlatlari uning qo'shnilariga aylanadi. 1796-yilda Yekaterina buyuk vafot etadi. Buyuk fransuz inqilobi va qirol Ludovik 16-chi qatl etilishidan keyin boshqa monarxlar inqilobiy kayfiyat mintaqa bo'ylab tarqalishidan xavotirlanadi. 1798-yilda Rossiya fransuzlarga qarshi koalitsiyaga qo'shiladi. Rus-Avstriya armiyalari fransuzlarni Italiyadan siqib chiqaradi. Rus va Usmonliylar floti esa Ioniy orollarini bosib oladi. Rossiya va Eron o'rtasida Kavkaz yerlari yuzasidan bahslar urushga olib keladi. 1805-yilda Aleksandr 1-chi Fransiyaga qarshi 3-chi koalitsiyaga qo'shiladi, lekin uning armiyasi Austerlitsda mag'lub bo'ladi. 2 yil o'tib Napoleon sobiq Polshaning hududlariga yetib keladi. Rus armiyasi yana mag'lub bo'ladi va Aleksandr 1-chi tinchlik sulhini tuzishga majbur bo'ladi. Napoleon Varshava gersikligini tuzadi va Rossiya bilan tinchlik o'rnatadi. Rossiya Britaniyaga qarshi kontinental blokadaga amal qilish majburiyatini oladi. Napoleon bilan urushni yakunlab, Rossiya harbiy kuchini boshqa frontlarga qaratishi mumkin. Bu esa forslar, Usmonlilar imperiyasi hamda Finlandiya ustidan nazoratni o'rnatish maqsadida Shvetsiya bilan urushlar demakdir. 1808-yilda Napoleon Pireney yarim orolida muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Bunaqangi vaziyatda Avstriya unga hujum qilishidan xavotirlanib, Napoleon Aleksandr 1-chini Erfurtga taklif qiladi. Uchrashuvda ittifoqni mustahkamlab, ruslardan ko'mak olishni reja qiladi. Ammo Aleksandr hamkorlik qilmaydi. Napoleon Rossiyaga ishonish noto'g'ri ekanligini tushunadi va unga qarshi kampaniyani boshlaydi. 1812-yilda Napoleon va uning qo'shinlari tez g'alabaga umid qilib Rossiyaga kirib keladi.
ammo Rossiya qo'shinlari jangdan o'zlarini saqlab boradi va fransuzlarni mamlakat ichiga olib kiradi. Moskva yaqinida qonli urush bo'lib o'tadi. Rus askarlari chekinadi va Moskvani tashlab qochadi. Fransuzlar bo'shab qolgan va o't qo'yilgan shaharga kirib keladi. Napoleon tinchlik sulhini tuzmoqchi bo'ladi, ammo Aleksandr kelmaydi. Oxir oqibat Bonapart chekinishga majbur bo'ladi. Juda sovuq qish fransuzlar armiyasining jangovar ruhini tushiradi. Napoleon ortidan quvib kelayotgan ruslardan ba'zor qochib qutulishga muvaffaq bo'ladi. Aleksandr I urushni davom ettiradi. Unga Prussiya, Avstriya va Shvetsiya ham qo'shiladi. Angliya, Portugaliya va Ispaniya armiyalari fransuzlarni Ispaniyadan quvib chiqaradi. Aleksandr I va uning ittifoqdoshlari Parijga yetib keladi va Napoleonni taxtdan voz kechirishga erishadilar. G'olib chiqqanlar Venada uchrashib, Yevropaning yangi chegaralarini belgilab oladi va monarxiyani qayta tiklaydi. Napoleonning mag'lubiyatiga muhim hissa qo'shgan Aleksandr I Varshava gersikligining katta qismini qo'lga kiritadi. Qolaversa o'sha yilning o'zidayoq Rossiya tashabbusi bilan Yevropaning tinchligini ta'minlashga qaratilgan muqaddas ittifoq tuziladi. Rossiya Yevropaning qudratli hukmron davlatiga aylanadi. Shu vaqtlarda Rus va Amerika kompaniyasi Amerikada mo'ynachilikni yo'lga qo'yadi. Aleksandr I'ning o'limidan keyin uning vorisi Konstantin taxtdan voz kechadi. Uning kenja ukasi Nikolay imperator bo'ladi. Hokimiyatga kelib, u harbiy to'ntaruvdan zo'rg'a omon qoladi. Shundan keyin u mustabid hokimiyat va davlat nazoratini kuchaytiradi. Balqonda Usmonliylar imperiyasining grek aholisi inqilob uyushtiradi. Vaziyatdan foydalanib, Rossiya urushni qo'zg'atadi. Rus armiyasi Konstantinopolga yaqinlashadi. Ammo Nikolay I Fransiya va Britaniya Rossiyaning bunaqangi kuchayishidan norozi bo'lishligini va poytaxtni egallashga ular yo'l qo'ymasligini tushunadi. Tinchlik shartnomasini tuzgach, Rossiya Qora dengizda o'zining pozitsiyasini mustahkamlaydi. 1830-yilda Yevropada bir nechta inqiloblar bo'lib o'tadi. Shu jumladan Polshada ham. Rus armiyasi Polshadagi inqilobni ayovsiz to'xtatadi. Bu esa qo'shinlarning noroziligini uyg'otadi. Keyinchalik imperator Prussiya va Avstriya bilan ittifoqni kuchaytirib, Usmonliylar imperiyasi bilan mudofaa ittifoqini mustahkamlaydi. G'arbiy yerlarini himoya qilgach, Nikolay I o'z e'tiborini Kavkaz tog'lariga qaratsa bo'ladi. Bu yerda ko'pgina xalqlar qarshilik ko'rsatayotgan edi. Yevropada vujudga kelayotgan milliy tafakkur, sanoat inqilobi, g'arbiy Yevropada burjuaziya paydo bo'lishi, Rossiya va Avstriya esa hanuz feodal tuzumda qolib ketishi, Rossiyaning pozitsiyasi kuchayib borishi muqaddas ittifoqning parchalanishiga olib keladi. Hamma yoqda qo'zg'alonlar kuzatiladi. Millatlar ko'proq avtonomiya so'raydi. Inqilobiy g'oyalar Rossiyada ham tarqalishidan xavotirlanib, Nikolay I ittifoqdoshlariga ko'mak ko'rsatadi. Parchalanib ketish bosqichida turgan Avstriya imperiyasi Vengriya inqilobini bosti-bosti qilish uchun Rossiyadan bebaho yordam oladi. Usmonliylar imperiyasi bilan yuzaga kelgan yangi kelishmovchiliklar urushga aylanib ketadi. Rus armiyasi quruqlikda va dengizda g'alaba qozonadi. Lekin bu safar Fransiya va Buyuk Britaniya urushga aralashadi va Rossiyaga hujum qiladi. Prussiya va Avstriya ittifoqqa qaramasdan neytralitetni ushlab turadi. Rus qo'shinlari Balqondan chekinadi. Qora dengizda esa Fransiya va Britaniyaning yangi bug'li kemalari ustun keladi. Qo'shin tushirgan koalitsiya Rus armiyasi ustidan g'alaba qozonadi. Nikolay I o'limi va Aleksandr II tomonidan imzolangan tinchlikdan keyin Rossiya harbiy, iqtisodiy, sanoat va qishloq xo'jaligi sohalarida juda ortda qolib ketganini ma'lum bo'ladi. Yangi imperator islohotlar o'tkazishga va mamlakatni modernizatsiya qilish qaroriga keladi. U uzoq mintaqalardagi zaxiralarga olib boruvchi yo'llarni osonlashtirish maqsadida temir yo'llar qurilishini tezlashtiradi.
Xitoyning zaifligidan foydalanib Rossiya uzoq sharqdagi chegaralarini Amur daryosiga qarab suradi. Bundan tashqari Aleksandr II dehqonlarni krepostnoy huquqdan, ya'ni yer egalariga qaramlikdan ozod qiladi. Ammo ular jamiyatlarga biriktirib qo'yiladi va ishlov berayotgan yerlarini sotib olishlari uchun ular qarzga botishga majbur bo'lishadi. Imperator armiya, muarif, ma'muriy va sud tizimini isloq qiladi. O'rta Osiyodagi yerlarni bosib olish natijasida Rossiya o'zining raqibi Britaniyaga yaqin kelib qoladi. Yangi urushdan xavotirlanib, imperator Alyaskani AQShga sotish qaroriga keladi. Uning fikricha, Alyaskaning himoyasi mamlakat uchun qimmatga tushayotgan edi. Balqondagi qo'zg'alonlar Usmonliylar imperiyasini zaiflashtiradi. Rossiya buni yangi urush uchun bahona qilib, qator mamlakatlar mustaqilligini ta'minlaydi. Ammo Rossiyaning bu hududlardagi hukmronligi Yevropaning boshqa qudratli davlatlariga ma'qul kelmaydi. Ular Berlinda uchrashib, shartnomani qayta ko'rib chiqadi. Rossiya aholisi buni Germaniyaning xiyonati deb baholaydi. Bundan tashqari Aleksandr II og'ir vaziyatga tushib qoladi. U qabul qilgan ko'plab islohotlar noroziliklarga olib keladi. Dehqonlar to'liq mustaqillikka erishmaydi, dvoryanlar esa ularga berilgan imtiyozlardan mahrum bo'ladi. Sanoat rivojlanishi esa ishchilar sinfining shakllanishiga olib keladi. Ularning mehnat sharoitiga esa havas qilib bo'lmaydi. Nihoyat kamchilikni tashkil qiluvchi millatlarni ruslashtirish jarayoni amalga oshiriladi. Inqilobiy harakatlar sodir bo'ladi. Ularning ayrimlari radikallashadi va Aleksandr II'ga qarshi suiqastlar uyushtiriladi. Natijada 1881 yil imperator qurbon bo'ladi. Hujumda yevreylarni aybdor deb e'lon qilishadi. Bu esa mamlakat bo'ylab ag'dar to'ntarlarga olib keladi. Millionlab yevreylar Yevropa va AQShga qochadi. Yangi imperator Aleksandr III otasi tomonidan amalga oshirilgan islohotlarni qayta ko'rib chiqmoqchi va mustahkam mustabid davlatni qayta tiklamoqchi bo'ladi. Avstriya, Germaniya va Italiya ittifoq yaratgach, Rossiya yana izolyatsiyada qolib ketadi. 1871 yilda Fransiya va Prussiya urushida mag'lub bo'lib, yakkalanib qolgan Fransiya Rossiya bilan munosabatlarini tiklaydi. Rossiyada uzoq sharqqa yo'l ochuvchi Transsibir magistrali qurilishi boshlanadi. 1895 yilda Yaponiya Xitoyni yengadi. Yangi imperator Nikolay II mag'lub bo'lgan tarafning zaifligidan foydalanib, Manchuriya orqali temir yo'l qurilishiga ruxsat oladi. Xitoydagi qo'zg'alon Sin sulolasining hokimiyatini yo'qqa chiqaradi. Uni bostirish uchun xalqaro alyans tashkil qilinadi. Shundan keyin Rossiya armiyasi Manchuriyani egallaydi. Bunday harakat bu yerlarga nisbatan o'z rejalarini o'ylab qo'ygan Yaponiyaga ma'qul kelmaydi. 1904 yilda urush boshlanadi. Urush Yaponiya foydasiga o'ynaladi. Bir necha oylar o'tib, Boltiq harbiy floti yakson qilinadi. Mag'lubiyat Rossiyani inqilobga olib keladi. Ishchilar zabastovkalar tashkil qilsa, dehqonlar esa dvoryanlar mulkiga hujum qiladi. Nihoyat ozchilikni tashkil qiluvchi millatlar ko'proq avtonomiya so'raydi. Oxir-oqibatda temir yo'lchilar zabastovkasi mamlakatni falaj holga olib keladi. Boshi berk ko'chaga tushib qolgan imperator Nikolay II davlat dumasi, ya'ni qonunchilik yig'inini ta'sis etishga rozilik beradi. Bu esa mustabid tuzumni zaiflashtiradi. Inqilobni to'liq bartaraf etgach, mamlakat iqtisodiyoti tiklanishni boshlaydi. Po'lat, ko'mir hamda neft qazib olish oshadi. Bu esa sanoat rivojlanishiga olib keladi. Aholi turmush darajasi ko'tariladi, mamlakat yangilanadi. Bundan tashqari Markaziy Osiyodagi ta'sir doiralarini belgilab olish maqsadida Buyuk Britaniya bilan munosabatlar yaqinlashish ham kuzatiladi. Fransiya, Buyuk Britaniya va Rossiya Antantani shakllantiradi. Antanta uchlik ittifoqi Germaniya, Avstriya-Vengriya va Italiyaga qarshi chiqadi.
fojia yuz berishi aniq edi. Mamlakatlar urushga tayyorgarlik ko'radi. Balkonda serbiyalik millatchi Avstriya taxti merosxo'rini o'ldiradi. Bunga javoban Avstriya-Vengriya Germaniya ko'magida Serbiyaga qarshi urush e'lon qiladi. Balkondagi slavyanlarni himoya qiluvchi Rossiya umum harbiy chaqiruvni e'lon qiladi. Bir necha kunlar ichida Yevropa to'liq urushga kirishadi. Nemischa talaffuz qilinadigan Sankt-Peterburg nomi Petrogradga o'zgartiriladi. Londonda Antanta a'zolari separatik tinchlik tuzmaslikka kelishib oladi. Ya'ni urush olib boruvchilarning birortasi dushman bilan yakka holda ittifoqdoshlarining roziligisiz tinchlik sulhini imzolashni anglatadi. Rus qo'shinlari Sharqiy Prussiyadan siqib chiqariladi, lekin Galitsiyaga kirib kelishga muvaffaq bo'ladi. Usmonlilar imperiyasi uchlik ittifoqiga kiradi va Rossiyani to'liq izolyatsiyada qoldirish uchun bo'g'ozni yopib qo'yadi. 1915-yilda G'arbiy frontda pozitsion jang olib borilar ekan, Germaniya Rossiyaga hujum qilib, uning ko'plab hududlarini bosib oladi. Shundan keyin Sharqiy frontda ham pozitsion urush boshlanadi. Pozitsion urush degani sekin va samarasiz ko'rinishda okoplarda olib boriladigan urushni anglatadi. Mamlakat bo'ylab millionlab qochoqlar paydo bo'ladi. Sanoatning 80% harbiy maqsadlarga qaratiladi. Fuqarolar ehtiyojlari hisobga olinmaydi. Urush cho'zilib ketadi. Aholi inflyatsiya va oziq-ovqat tanqisligi sababli holdan toyadi. Imperator va uning rafiqasining mavqei tushib boradi. Qo'shimchasiga ular Rasputin ta'siriga tushib qoladi. Xalq Rasputinni qallob deb hisoblagan. Petrograddagi zabastovkalar nazorat ostidan chiqib, qurolli to'qnashuvlarga aylanib ketadi. Imperator Nikolay II taxtdan voz kechadi. Bu esa Romanovlar sulolasi yakunlanganligini anglatadi. Hokimiyat Duma tomonidan boshqariladigan vaqtinchalik hukumatga o'tadi. Ular Germaniya bilan separatik tinchlikni tuzmaydi. Urush davom etadi. Shu jumladan aholi noroziligi ham. Bir necha oylar o'tib, ikkinchi bor yuz bergan inqilobda Lenin boshchiligida bolsheviklar hokimiyatni qo'lga oladi va Germaniya bilan tinchlik sulhi tuziladi.